Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz Xiva shahar Kosmobodga keldik. Temurbekning kottejlari yoniga keldik yana. Temurbek hozir shu yerda bir 3-4 tane kottejlarni qurib bitkazdik dedilar. Shuni hozir yoniga kelib birgalikda обзор etib berjakmiz sizlarga. Xo'p, birinchi o'ng tarafimizdagi kottejdan ko'rsatamiz. Hozir ichiga kirib ko'rsatamiz. Domofonlar o'rnatilgan yana. Kamera наблюдения bor. Полностью. Şiknazar ağa. Temurbek, yaxshimisiz? Ochib berasizmi? Açtık ağa. Açıldı. Aziz obunachilar. Bismillah. Ah, sog'am yuribmisiz? Charchamay yuribmisiz ishlar bilan? Ama sağımsız. Siz kayfiyat yaxshi. Sağ Rahmat xudo xohlasa. Xudo xohlasa, necha yangiliklar o'tibdi endi kottejlarda? Ha, gösterip beramiz 3-4 versen. Tamam. Avvalgi kadrlarda bo'lgani sotiladi o'ylanib gösterdik. Hozir sotilib topshiriq o'ylanadi 3-4 gösterip beramiz. Aralıkında 1-2 dan sotiladi gösterip beramiz. Xudo xohlasa. Ava. Kechroq boshladik, istizorli bo'lgani. Bo'ldi. Ava, kecha qarab. Xo'p, qaysi uydan boshlaymiz? Shuni yana gösterip beramiz. Endi bu uyimiz necha kvadrat metr? 190lik bu. 190. Kvadrat ava. 190 kvadratlik. Endi Ava. Toshkentskiy stil ekan bu, aldandan mashina qo'yilgan. Oldindan poti bor, arkasından bor. Ajoyib qaranglar, hurmatli obunachilar, hammamizga nasib etsin. Layklar ayamizda video boshida sizlarga shunday chiroyli kottejlarni Xudo xohlasa Temurbek taqdim qilib boraveradi. Tamam. Bemalol kelaverasizlar, shunday chiroyli uylardan bor yana sotuvda, to'g'rimi? Tayyor yo'q, tayyorlab berib bilamiz bo'lgani. Tayyorlab Oldindan berib pul to'lab Bo'ldi. o'tiradilar. Yana. Xudo xohlasa Ketdikmi? Kelamizmi? Avon. Havo. Ko'chadan o'tdikina kapisi, darvozasi. Darvozasi avon. Полный забор bo'lgan ekan. Ava, ava. Zaborning ustlari ham shiferlar bo'lgan. Havo. Ajoyib. Joylarimiz yana bir aytib o'tamiz, to'liq pishgan, usti plita, zaborlar ham pishgan. Ha, bunday aplama guring yo'q. 100% pishgan ko'rish Havo, berdi. 100% pishgan bilan plita havo. Eng To'shdan kerakli joyi. lokatsiya Xiva shahar Kosmobod Havo. Selika zavodning oldi tarafida. Havo. Guliston mahalla oladi. Ava. Havo, Bu uyda hozir yashab o'tiribdilar. 2 kun ko'chganlarına shu uchun dalani bilan zalonga girib chiqamiz. Arenda jihozlar va ishlar Bo'ldi. O'tdik keling. Yana. Keling. Giryamiz yana. Bismillah. Bu yine dalanımız bizani. Dalon ham ajoyib ekan. Xudo Yarkiya tuzatildi da endi xudo xohlasa yarkiya lyustralar ham zo'r, hammasi yarkiya tuzatildi. Razmerdan kelsak, razmerdan aytib o'tirayin aniq. Ava. 3 7,5. Aşı televizor turgan joyi 3 7,5. Balandligi 320 da bosirganmiz. Ajoyib. Ava. Domofonlari, Wi-Fi'lari qo'yibmiz. Kameralar ham bor ekan, yana ajoyib. Kameralar ham bor. Xudo xohlasa, obvoy rulga o'xshagan bu yer. Ava. Однотонный Zo'r, ava. однотонный dan bo'libdi. Xo'p, отопление bitgan. Otap endi u hammasi bitgan, mana bitmagan vachini bitgandan bu aytsak ko'p sanashimiz kerak. Ko'rinib turibdi, hammasi to'liq bitgan. Xo'p, planirovkasini tushuntirib bersak. Eshikdan girdik, chap qo'limizda O'ng qo'limizda van tomon. Ha, o'ng qo'limizda van. Spalni Spalni. 3 364 точно razmer. 364. Yanında yana birisi bor. 364. 367. Ava. Bunun planlı xanayımızda, kottejimizdə bizə 6 dənədir. Elə həmmə satıb bulunan bunun qamağa. Qalanların həmməsində spalnilər orta ayna qıran yox. Yüzdə ziyad var misalda, ya oldindan ya arqaga qaragan. Tushunarli. Oldindan orqasidan bog'i bor kottejimiz, Bor, to'g'rimi? bor. Общий qizilini necha? Sotuvda bağlarını aytamazsa, bundan sotuvda Ava. yox o'zi. Sotuvda bağları 9-a 23, 207 kvadrat. 900 metr eldan. Yo'q, qizili, qarang, qizil aytib olsam 26ga 900 qizili. Shuni biza 3 metr endi gul ich orqaga qaytib solganmiz, gul joyi turibdi 3 metr endi davom qizilda. Tushunarli. Ustidan ko'rsatib beramiz. Ava. Zal bering. Zalimiz ava. Zalimizni ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, yana hammamizni yetirsin. Fon bilan ishlangan bu yerimiz. Ramka fon atilgan. Neoklassika. Ava. Yana chiroyli Ben merak lyustralar. Patologlar ortasında düşdü, orada böyle kimse vardı o. Podsvetkalarım mövcud var. Ajoyib. 360'a 7 toş nəzberi. Normal ekan, endi Ava. bu pishgan emas, ular. 7 dənə zal normal axı. Ava. Köp kottejdən çıxarıb durasız ki, görəməm. 560, 6 metr çıxarasız. Bu 7 axı. 7 zo'r. 7-dən ziyadları var, bizə də 7-dən ziyad yox, 7. Televizor ham Ava. chiroyli o'pdan qaytdik. Ya, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, oyoq temiz laminat ekan. Ava. Topli pol İşlətilməyən topli Ha, pol. topli Buğanı atap yenə. Registr, Yenə qarang indi. Banımızda kuxna, kuxnadan vəclər tutdan yəni ava. Banımızda yenə bizəni sanuzelimiz. Ağa girəsiz indi. Yana sanuzelning ko'rinishi. Bu yerdan 1.70 2.70 sanuzellər bir xil razmerləri. dushovая tutibsizlar. Ava, duş. Yana ajoyib, hamma narsasi o'rni o'rnida. Zo'r, gap yo'q. Yana. Dog'langan batareyalar bor. Ava, registrni ko'rqa. Panoramli oynalar aynan xush bo'lib. Ha, yap-yoq to'langan dalaningiz. Yerimizdə qarderobumuz hələ tayyor olmadı, gəlmədi, elənib turibdi. Üzərində rakovinası, aynası yan başında giyim asadoları bilan zötüb turibdi. Tushunarli. Sifət bo'lmadi vəzərə. Tushunarli. Ko'chada tualeti, Yana. Yazqı hojatxonangiz bo'lar ekan ko'chada. Ajoyib. Qarang, salkam 2 ay burun chiqarib reklama, u vaqtda bu joy turibdi. Bundan Tamam. keyin sotib, tuzatib, bu joyni ichini topshirdik. Bo'lgan beshimizda yana fasad ichi bor. Угловойный. Ava. Ko'p aytdik shuni olinglar deb. Ava. Oxir bir Endi nasibasida Yurtdoshlarimiz oldang. Beram odam bor. yana угловой Assalomu место. alaykum, yaxshimisiz? Bir kelib aylanib chiqaylik. Bismillah. Ajoyib ekan, eng. Ava. Bu boshqacha planda. Ava. Prixojada o'tdik, dalanimiz. Ava. Banda televizorimiz, balans turibmiz bunda yana. Yana. 4'te 460 beynimiz razmeri. 4'te 4'te 460. 460 ava. Balımızda bir spalnimiz bor. Yana. Spalnimizning ko'rinishi. Ajoyib. Bolalar yotoqxonasi qilib qo'ysa Ava. ham bo'ladi. Ava, buni bolalar. Bu yerimiz nechanchi? 3'e 440 berimiz. Onda endi bu anda ikki planlashib ko'pmiz. Yanında quruvchilar razvedka boralar bilan. Ajoyib, oboylar bosilgan ekan. Ava. Yana. Lyustralarimiz zo'rlardan tanlab sizlar. Yaxshi salon. Xudo xohlasa. Girdik yana Zal. bu zalimiz ava. Yana zalimiz ko'rinishi. Yetirsin, yetirsin. Ava. Xudo xohlasa. Yaqinda görüyorsanız yəni xan taxta o'tiradigan ustallardi. Bu yana 12 adamlık ustalar kursi. Qarang, 12 Bemalol. adamlık amma bemalol sig'adi, o'zi ulaytirsan bo'ladi ama. Qarindosh tug'anlar kelgan vaqtda kutib oladi. Amma bemalol zalimizni. yandan sakin. Bu zalimiz ham ramka bilan ishlangan, fon berilgan, oriental zonalari. TV zonamiz zo'r bo'libdi lekin. Ava. Ajoyib. Televizorlarni o'sha yerdan ko'rib berasizmi Ava, bu yerda topshirdik. Pardalarni Подключен, полный. Bir konditsionerni veneralarni o'zlari qo'ydi, qahamimiz bizatib berdi. Ha, endi u qo'ysa bo'ladi-ku. Ha. Bu bunday variantlar ham bor. Sana. Kelaverasiz. Yana. Katta spalnimiz Bu bo'ladi. kattasi ava. 360 4000 to'rt razmeri. Hozir bu yerda boshqa svajlar turibdi. Aslida bu yer o'rtaga yoki Spalni chati bo'ladi. Ava, tonishchalari ustida biralari bilan turibdi, shunda planlashtirilgan. Yana. Ava. Xo'p. Eshiklari nechki eshiklari? Rossiyskiy. Rossiyskiy. Suv desa cheshma, Yo'q, yo'q, bu Sifatli, to'g'rimi? Eshitmaydi, ava. Bu kuyma eshiklar bo'ladi. Kuyma. Yaxshi xeyri. Ava. Magnitli ruchkalar yana ajoyib. Zamoklar. Banımız sanuzelimiz. Ava. Bu Ariston dushovой ichini stiklosini qo'yib bilmay turibmiz hali, yarab turibdi bu yerdan ustamiz. Stiklosini qo'yib bo'lib beramiz-da. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, barimiz kuxnya. Tamam. Yana. Kuxnyamiz ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, oxirgi modada ishlangan yana kuxnya mebellar qaranglar. Tamam. Ruchkasiz variantdan bu yana. Yana shuni vannasalarida o'xshaydi. Yana. Yana o'zbeklikdan ustagan. Bularni o'zingiz qo'yib berdingiz, to'g'rimi? Холодильник, kir mashinani hammasini atib berdik. Ichida Ava, полностью. ava. Necha so'm bo'ladi ekan Temurbek hozir shunday bu? Hozir- Hozir tayyor holatda. Yana bir variant bor, ko'rsataman hozir. Ustida. Ava ustida. Bular sotilgan. Bular sotilgan, bular yeri bular ava. Arkasida bog'li va to'g'rimi? Arkasında bu travertinga bir bazalt ishlanib turibdi. Turib yana bir ichi joyimizda zakaz bilan bo'lib turibdi. Счётчик ni cheshib qo'yibdilar. Ozgina ish Shu buni hozir klientlar ko'rib belini gaz bormi deyishi mumkin. Счётчик cheshib qo'yibdilar. Bazalt ishlanib turibdi. Gaz, suv, svet Yo'q, hammasi muammo bor. yo'q, Yo'q, bor, bor. Xudo xohlasa. Yana. Boshqa yerimizda ko'rsatib beramiz hozir balig'ini. Bo'ldi, keling. Yerlarimizda kottejlar bor sotiladi. Banda. Bular 190lıklar, aytgan 6 donamiz, hammasi sotilgan yerlar, полный 100%. Полностью sotilgan, Ava, hammasi sotilgan yerlar, ava. Topshirib kelyapmiz endi qarshi. Banlarimizga qarang. Banda 5 joyimiz bor ichida. Bular 9'a 18, 162 kvadratdan. Bu yerda 5 joyimiz bor desak, bularni qaysi joyimiz bor? Bir joyimiz bor yana. Bu Remontli, ikkinchi. ava, полный avvalambir ko'rsatib berdik. Bir joyimiz bor. Yaxshi tayyor holatda bu. 100% bu jihoz pihoz hammasi bilan qolgan hammasi sotilgan. Bu odam yana ko'chib yashab olibdi bu odamlar. Hozir bir yerda o'xshaydi, svetlar o'chib-ku, yashab olibdilar. Qani, Tushunarli. o'tib kelamizmi? Avon. Xo'p, shunda bu arkasida bog'i bor, eldanda yana mashina qo'yadigan место bo'ladi, to'g'rimi? Ava. Biz Yana. aslında qizilimiz bundan. Bu yerdan ham qo'shib hisoblasak, bu yerdan 3 metr keladi olsak, shunda yine bire 9'danmi? Ha, chiqarib ko'rasiz shunda. Eldanda 180 dan gul joylaringiz bor yana. Qizil chizik oldi sotdi shunday bo'lib o'tadi. Gazonlar allangan ekan, hay? Ava. Bu yerda Travertin konditsionerlar ham qo'yilgan. Bu tüm to'liq bu. Keling. Eshiklarni ahamiyat berasizlar. Ajoyib milliy dizaynda ishlangan. Bismillah. Yana. Girdik, bu перехожий. Hozirgi bir zaman ko'rib keldik-ku, to'sha shu planni, перехожий o'tdik, dolan, shu dolan, спальный zal, спальный кухня, planı yaxshi yani. Planımız ham спальный, ya'ni go'ztepani Yana. Спальный mizda. 3 4 40. Ava. Bolalar yotoqxonasi. Ava. Yana. Mebelsiz bang. Ya mebel bilan Farqi sotaverasiz. yo'q. Ikki variant desalar shunday. Mebel olsalar mebellarimizni olib chiqib ketaveramiz. Ha, Toshkentda o'xshaydigan oboy bosilar ekan. Qarang, keldik bu anda zalimiz yana. Yana zalimiz ko'rinishi. Bu yerimizda sayalvajlarimiz turibdi, bizlar o'tiradik bu yerda. Yana. Vallahi Ajoyib bang. Ava. Mebellar qo'shadigan pardalar qo'yilgan. Ana xolos. Konditsionerlarni zo'ridan Avalon. Ha, Qana. televizorlar. Ajoyib Kafalar hammasi zo'r, hammasi yaxshi. Gilamlar ham bor. O'tdik, yani qarang, izimning O'zi orqasida qarang. Спальный. Спальный mizni ko'rinishi. Спальный miz ham yana ulug' спальный. 364 metr. Havo chiqaramiz. Bu yerimiz yana баня miz. Havo. Баня ham полный to'liq. Баня кухня. Кухня da hamma narsa bor. Gaz bor, gap tutib. Havo gazimiz bor, gap turibdi. Ya. Ajoyib. Yan Кухня turibdi gazimiz mebellar. bor. Bu vajda gaz yo'q vajda bor deb sotib bo'lmaydi-ku, bor bu narsa. Ava. O'tgan safar обзор lardan ko'rsatdik. Yoqib bermadik unda havo. Ava. Muammo yo'q bu yerda gazdan. Qarang, buni bahosi 35 ming dollar. 35 ming dollar. Jihozsiz havo. Jihozsiz. Полный ремонт i. Jihozlagan vaqtimizda yana bizani ustarak olamiz, televizorimiz bor. Ha. Bu lyustra bir qag'ayimda rakovina bu vajda qoladi. 35 ming dollar. Har vajda bahosi Kelishiladi vang. Sal Ular kelishib beramiz. Зазор Qarang, bor. havo. Qayta Har vajda bor. bahosi отдельный списка qo'yibmiz. Kelib ko'rib, yakka vajlarni bahosini ko'radilar. Bu vajimizni olib qolamiz. Buni ikkita bering desalar, ikkita pulni shunga qaytaveramiz. Qog'oz ustida aytamiz bahosini. Do'kon baho hammasi, do'kondan olingan bahosi. Tushunarli. Havo. Ana shunday gap edi. Tushunarli. Endi necha variantlar bor? Eldan necha foiz bilan olib biladilar? Yo'q, bu joyini sal etmayan turib beraman. Necha so'm? Bu qarang, hozir menda bitgan joy yo'q o'zi. Shu joydan boshqa. Hamma joy sotilgan. Diklagan joylar hammasi sotilgan, remontlar hammasi sotilgan. Короче, holatda ham sotilganlar bor sizda. Ava, keyin kunturalarimiz sotilib turibdi hozir. Kurt endi kunturalarimiz. Noldan, Ava. Oktyabr, noyabr olib turibmiz ularni. Temurbekda выгодный tomoni bor. Hozir masalan kreditni aralashtirib o'tirmaysizlar. Kelasidan necha foiz beriladi eldan? Hozir qarang, toza kunturalarimiz 30% edi o'zi. 2 oy burun chiqaramizda, hozir 40%. Shuning uchun joyimiz oz qolgan biz ya'ni. 40% 40%. to'lava. Misoldan короче ahvoli kelishiladi, 40% to'lanadi, joyi noyabrga bitadi. 20 oya. 20 oya bo'lib turadi. 20 oya, shuni aytsak edim. Foiz. 20 oya bo'lib beraverasiz. Ustidan foiz bilmaydi. Kelishilgan summa, to'g'rimi? Ava. Xudo xohlasa. Keyin Vonda hamma kunturalarimiz 207 kvadrat, hozir kunturalarimiz 207 kvadrat. Pol to'liq chiqib pishgan, plita ham berim mustahkam ishlab turibdi. Yaxshi remonti bilan 37 ming dollar turibdi. 37 ming dollar. Ava, yana bir mingdan 37 mingdan bo'lib turibdi. Qaysi variantni olsalar 40% to'laydilar. Shu mebel sebellar bilan necha so'm bo'ladi? Bu qo'yiladi bog'liq. Şimdi mesela уголок ni ishi 8,5 million bo'lsa, buni 4,5 millionlik ham bor. Bu o'sha yerda klient bilan kelishga bog'liq. 40 45 atrofi bo'ladi endi, примерно. Yo'q. Mebellar. O'rtacha qarab turing aslida. O'rtacha 4000 dollar bilan to'shab bo'ladi полный. Полностью. 37 bo'lsa 41 aytib bo'ladi. Lekin sal vajdan sal o'rtacha vajdan olishsak, bu yerda yaxshi vajdan ko'rib turibdi. Tushunarli. Ana. Mashina bor, ter yetmagan durara bor, aytdik, Bor, to'g'rimi? bor, bor, Xudo xohlasa. Havo. Kvartira bor, ter bor. Bor. Bo'ldi. O'zi kvartira bor, kvartiramiz sal ko'payib ketdi. Naqd pul yetishmaydi, kvartira ko'payib Bo'ldi. turibdi. Keyin kottejimizni ko'rsatamiz, ang. Havo, topshirganimizdan ketdik. Bu yerimizda ikki dona kottejimiz, ang, Havo, ikkisi bor edi. Ikkisi ham sotilgan. sotilgan. Havo, bu odamimizga Nodirbek og'amizga topshirganmiz, yashab o'tiribdilar bu yerda. Biza yangi video chiqqan vaqtda birinchi bo'lib kommentariy yozardilar, Nodirbek Bobojonov degan odam yozardi. Og'amizlar, ang. Прямой lardan yozardilar. Havo. Gap Hozir yo'q. yashab o'tiribdilar, girib ko'ramiz yana. Dishonni aytada berganmiz, Mhm. стяжка da berganmiz, ichonligi remonti yaxshi qilib berganmiz. Orqasida bog'i bor mana. Orqasi ulli mana, havo. Yonboshda место si bor mashina Havo. qo'yadigan. 13 metr bilan eni. Eldi. Havo, hamma joyimizni eni 9 bo'lsa, bularniki 13. 13 metrlik ham bor 235 ekan. kvadrat bu ishga сохранить tutgan vaqtimda havo. Shuningdan yana bormi? Yo'q, boshqa yo'q. Sotilgan, ang. 207likdan qarang, 207likdan Mana shu birinchi ko'chadan kirgandan keyin Aha. bir dona joyimiz bor, ko'chani boshida, bir ko'chamiz boshida u. Birinchi ko'chani arenda. Ova, birinchi ko'chani boshida aytlardan chiqqan, simini montaji bo'lgan, aytlardan chiqqan, ichi gömülüb turibdi. Shiferi bitgan, bazi bitgan uni. Istasalar shu durishini to'g'ri sotib beramiz, 24 ming dollar, lekin naqd pula. Korobka holati. Ova. Ana kapsi qo'yilma, aytlardan chiqqan. 24 ming dollara naqd pula. Sababi men u joylarni o'tgan fevralda sotganman. Menden algan adam 4 olib qo'yadilar, peydalanib üstüne 5 so'm qo'yib sotadilar misollar. Mana shunday men o'zimni joyim bo'lsa rassrochkaga berib boshqa turib berishim mumkin edi. Yani aytib o'tdik, bir dona majbur bo'lgan. Aytlardan chiqib turgan. 24 ming dollar bahasi. Bu ko'chamizda shunda bir dona kottejimiz bor ekan. To'g'rimi? Chiqqanimiz ava. Yashashga tayyor. Ava. 35 ming ekan bahasini. Ava, 35 ming kelishiladi, tayyor, to'g'ri. Ava. O'zingiz mebelni kelib yashayverasizlar. Ava. Hozir aytib o'tamiz, qarang, ya paroyimiz bo'lib turibdi. Gaz svetni ko'chada o'tirib beramiz, shu o'zlari qo'yadi, aytib o'tamiz. Hozirgi 35 ming deb aytganimizda gaz svet ham polni ulangan счётчик. Masalan, hozir gaz svetni счётчик olib, ulatib, ustaga 7 million pul chiqadi toshni, 7 million so'm. Bu sotgan vaqtda bilinmay o'tib ketaveradi, olgan odam keyin ertaga qiynalib yuradi. Masalan, o'ylarimiz aytilgan shu ishda. Tushunarli. Ava. Qarang. Ketkinlar. Nima aka? Gelin, Kiramiz. gelin, Ha, keling. gelin, gelin. İçanda çıkarın, içana girin. Girin içana, içana girip çıkarın. Bismillah. Gelin, Og'a yaxshimisiz? qani, gelin de, gelin. Normal. Ko'rishib ekan. Ava. Girin de. Keling yana. Ajoyib. Прихожий si ham keng ekan buning. Ava. Ajoyib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yana zalimiz bunda. Yana. Ajoyib, ang, qarang. Ava. Приятный, hay, fon. Hujrat ko'p turadi. Hammamiz yetirsin. Yaqinda ko'chib bitirgan. Niyat etamiz yurtdoshlar. Yana. Xudo xohlasa. Shu razmerlar bir xil. 167. Qurilish jarayonida 7 degan emas, fundamentda kichikgina bo'lib ko'rinadi. Qarashingiz o'tgan sayin normal bo'ladi, lekin 7 degan emas qo'shilaverasiz bu. Remont ham zo'r chiqib tur ekan. Ha, приятный, oppoq kammer. Qarindosh tug'an, og'aynilar kelgan vaqtda kutib oladigan katta zal bo'ladi Ava, ekan. jalasi. Eshiklari ham ajoyib. O'taveraymi? Qaysini ko'rsatamiz? Sağlam yerinizde yine. To'g'ri aka. Hem birini göstereyim. Siz yana Bu o'tiradigan dalanamiz, ha, o'tirib ko'ring. ajoyib. Şükür yine. Şunu yukarı öyle oturmaz. Nasib etsin. Sizin reklamınızda To'y etgan bağlı kurbanından şu narsalarni görüp yine YouTube'dan sizlerle Yana. şu narsalarni aldık yine. Xudoga şükür şadmız. Aytgan vaqtında, aytgan srokunda shunday deb keldik. Doğru. Yo'q, srokim 20 ga aylandi, aytib Zəli, 20 gün zəli. Çəmədanımız bilan gəldik doğru Rusiyada. Doğru girib Doğru yaşadınız. girdik ama gelip döşəp verdikten sonra hem öz alınıp duruyordu. Teyas duruyordu, öyle bitip duran idi. Yana. Şimdi hiç qanday kemiz kümüs yok. Açtığınız su gelip tuttu, yaktığınız sıvı, yaktığınız gaz yanıp tuttu. Yana. Bunlar, Hamma sharoit bunlar bor. neye gerek miydi? Konditsioner bor. Kondisyoner işte buz dinina. Neoklassik remontlar bor, xudo En xohlasa. hakkı ne? Üzerimize Bundan bir aytib o'taylik. Yana. Your Best House. Ava. Üzerimizde. Ama en ishonchli quruvchilar Your Best House bizlar en ishonchli namiz yine. Temurbekka katta rahmat. İbrahim bola chaqasini rohatini ko'rsin. Iloyim yashash nasib etsin og'a. To'ylar. Ish jarayonini yana Xiva Best House'da ko'rib boraverasizlar. Ama Your Best Ava, House eng asosiy YouTube'a qo'yamiz, Instagram'a qo'yamiz, eng asosiy YouTube'a. Ish jarayoni. Ekranda chiqarib beramiz Instagram profillaringizni. Ava. Ilojsa YouTube'dan chiqarib bering, eng yaxshi. Ava, YouTube kanallarim bor. O'zlarini bemalol obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa sifatli va duradigan variantlari bilan Temurbekdan kelib xarid qilaverasizlar xudo xohlasa. Xiva shahrida. Desa bir aylanib beramiz. Ava. Aynan görün hamma. Göster Temurbek. O'taveramiz, ha? Ava. Bana naqtlarımıza detski yatıp kurdunuz. Oynab lezzet oturadi bolalarimiz. Naqtlarimiz. Yana. Bolalar yotoqxonasi ekan bu yer. Ava. Detski игровой deb aytamiz buni. Ha. Bu игровой. Kichkina bolalar o'ynaydi kelib. 3 metr 4 metrdan razmeri. Ajoyib, zo'r, ava. Zo'r ekan. Yana Sanuzelimiz yana bunda. dushovoy etib tutilgan ekan. Batareyalari, hamma narsasi bor, aristollari zo'r ekan. Kafeldan chiqib turibdi. Panimiz ham o'tamiz, ulus panimiz. Buni yoshi kattalarimiz uchun o'tirib, ustga kursida o'tirmasalar, pastda o'tirib. Bu yerimiz bir aytib o'taylik, bu yer uch spanlilardan. Uch spalni. Va Bir spanlilardan. xoll, bir zal. Ang. Общий bizada общий necha joyimiz bo'lsa, joyimiz xudo shukr ko'p. Shuni ichida 2 dona joyimiz uch spanlilar. Shuni birini olib ekanligi. Yana birisi ham boshdagi. Neoklassikadan chiqibdi-da. Ava. Kottejimiz ang. Neoklas. Oxirgi moda. Aziz obunachilar, oxirgi moda. Onimizdan spalni. Ha, bir ko'rsatib berasiz endi. Ochib beraylikmi? Aa, bemalol Temurbek, bemalol. Aynan, onam спальня. Планировка ham bir boshqacha. Oldin boshqacha, o'zgacha планировка. O'zgacha. Чисто yevro deb aytiladi-ku. O'zingiz Aynan. tushunasiz bu narsani. Avon, zo'r. Bu yana bir спальня. Дизайнерский планировка da. Ajoyib. Bu nechanchi размер i? Ucha 4:40 baho. Yana. Шестигранник lagan, Tamam. alda tarafa qarab aynalar bor. Uch aynalar va ajoyib. Zo'r ekan. Lyustralar ham high tech lyustralar ishlab turibdi. Yana. Lyustralar ham Hava. bu narsa. Vannalar. Yetirsin Bemalol hammani. qilamiz. Yana. Кухня mizni Bak, ko'rinishi кухня mizni qaranglar. Yetirib Ajoyib berasizda yana. Chiroyli lyustralar qo'yilgan. Кухонный mebellar ham ajoyib ekan. Tava. Lyustramizda ventilyator ham bor, o'zida nima ekan? Ventilyatorlar ana shu yerda pulti bor. Bu yerda pultini ayimiz ekan. Mishasiz bilinmaydi ekan ayni. Aynan. Bular специальный nima uchun bu mana qarang. Bermasang issiq bo'ladi-ku кухня xotin Tamam. Aynan. Ventilyator chiqdi-ku uni. Havo salqinroq nada ishlayveradi. Biza e'tibor olamiz ekan ular. Nalabek Ha. ham onda Xotin ko'rib qiz- reklamadan ko'rib кухня shuni yozib qo'yib beradilar. Xotin qiz issiqda ishlaydi-ku, bu shamol berib turadi qo'shilib. Aynan. Ajoyib, ang. Yonboshida ikki dona kichkina fonar Ikkita bu narsa bor. Ajoyib, zo'r. Dekorativ narsalar. Orqasi yana orqasida bo'lsa Bog'. bittasi ulug' bog'. Tortishgan bor. Tamam. Mashinani olib berish kerak. Aynan. Zarar yo'q, zarar yo'q. Yashab turmayku. Bor, chiqib olib keladi. Xudo xohlasa barbekyu zona, hamma narsa bo'ladi. Havo bog'da. yetarli bu yer ulug'. Basseyn. Yana orqasida bog'i bor. Endi biz ham bu ko'chamiz. Bu Jasmin do'kon tomonidan girgan vaqtimizda ikkinchi ko'cha o'tibdi chap yana. Ikkinchi ko'chamiz. Havo ikkinchi ko'chamiz o'tibdi. Jarayon bo'lib turibdi ish. Kunduzgi holat qo'yib berasiz, hozir baribir o'tganimiz bilan ko'rinmaydi, kunduzgi Tamam. qo'yib berasiz. Xudo xohlasa. Порядка bilan boryapti. Misolda bir ishni yuzini bir ish qo'lab qoldi. Sesmon Ustalar ham izidan ishlatibdi, havo ustalar. Sesmon izidan plita bosiladi, шифер uriladi, утепление aytiladi, yo'lni quyib boryapti, archasi ekib boryapti, rostdan boryapti hammasi. Yana. Havo. Ajoyib. Tozalar boshlandi yana. Ertan kunduzgini qo'yib beramiz. Toza fundament quyib, karish boshlandi. Havo, olib qo'ygan odamlar kerak, endi boshlandi. Hozir eng zarur tutib turganimiz birinchi bo'lib naniki, drama akamiz bor bizani sizni kanaldan ko'rib olganlar. Havo. Havo. Bitirib beramiz degan срок imiz iyun oyini oxiridan deb aytib edik. O'zi oxiri ham kelyapti, hozir karish jarayoni bo'lib turibdi. Ertan shuni kunduzgi qo'yib beramiz. Keyin birinchi ko'chamizda bizani. Birinchi ko'chamizda kelgandan keyin chapayin avvalgi holatida turibdi. 11 joy ko'tarilib, bosilib, шифер chiqib, topshirilib turibdi. O'ng yendan karish holati boshlandi. Bu yendan boshlandi lekin hali. Sotilgan o'zlar hammasi karish holati o'ng yendan boshlandi. Ulug' Tushunarli. Brigada tushib turmadi, tez o'ndiryaptilar. Necha uyimiz sotuvda bor yana, примерно? Necha foizi? 120 ga yaqin kottej quriladigan bo'lsa? Qarang, hozir aytaman sizga. Havo. Bitib turganlardan ikki dona uyda ekan. Biri ham bir jihozi, biri aytlardan chiqib turganda ekan, ikki dona uyda. Qolgani toza qurib turganlar endi. Endi. Havo. Hozir shunda bir Noyabr olib bilamiz. 50% ni o'tdimi? Xudo Qurilib, xohlasa, ang, havo, Xudo havo, xohlasa. havo. Yana bor, полностью kelsa fundament holatda. Noyabr olib bilamiz. Bir oydan keyin bir, 2 oydan keyin bir desalar aytib bilamiz u ishni. Ko'p sotiladi. Noyabrda topshiradigan aytib olasiz, Havo, to'g'rimi? havo. Noyabr. Karish bo'lsa oktyabr, misoldan remont bo'lsa noyabrning oxiri undan. Noyabrning boshidan Guzaka, aytib bilamiz. Guzaka to'g'ri kirib kelish istagandan. Yo'q, yangi yil ham qarab boradi. Yangi O'zi yil. noyabrning oxiri deganda dekabr bo'ladi u. Havo. Yangi yildan buni topshirib bilamiz degan. Yangi yilda topshiradi ekanlar. Endi biza ko'chalarni ham размер larini aytib o'tadi. Ko'chalarimiz asosiy bu kiraverishimiz edi. Bu ulug' ko'cha bu. Bu 16 metrlik ko'cha bu. Havo. 16 metrlik ko'chadan. Bari nang. Belkisi 12 metrlik ko'chamiz. 12 Orqasi ham birinchisi ham u ham 12 metrlik ko'chamiz. Yana. Ajoyib. Qarshi bitib, odam aynan ko'chgan sayin, boshqa bo'lgan sayin, fonarlangan sayin ko'zga ko'rinib boryapti. Yil Razon, oxirida, ha. va yil oxirida bu ajoyib bo'ladi. Ko'p odam ko'chadi. Bir Ko'pchilik ko'chadi. Avvalgi обзор larimizda ham aytmadingiz. Asfalt bo'ladi, xudo Havo aytib xohlasa. qo'yibmiz, havo shu va shu aytgan vazimizni aytamiz. Sal kecha qolib aytishimiz mumkin. Shu haqiqatdan tan olib turibmiz. Sal kecha qolib turibmiz ishida, lekin aytamiz. Sal tashlab ketilmaydi. $400 pol uylar topshirilgandan keyin $400 доплата bo'ladi dedik. Hamma rozi bo'lsa, birinchi so'rab водопровод o'tadi, keyin asfalt bo'ladi. Ha. Havo. Oxirida Havo, asfalt hamma rozi, bo'ladi. havo, hamma rozi. Hali Boshda yo'q asfalt degan bo'lib, bo'lmadi. keyin водопровод o'tmaydi uni. Xudo xohlasa yana sariq полоса lar chizilib, hali yetiradi shu kunlar ham bir Havo, chiroylatib xudo обзор etib chiqaramiz inshaalloh. Xudo xohlasa, Alloh. Rahmat. Menimcha kerakli gap so'zni aytdik, qiziqtirgan Havo. savollar bo'lsa, ekranda Temurbek nomerlari aloqa chiqarasiz o'zlarini, xudo Havo, xohlasa. bemalol. Tamam. Tamam. Variantlar ham aytdik ana, 20 oya turadigan varianti bor, oldindan 40% to'lov bilan. 40% bilan havo. Tamam, 20 oya bo'lib beramiz qolganini. Necha so'mdan boshlanadi dedik kottejlar bu yerda? Yana 1000 dan boshlanadi. Yana bir yerni aytib o'taylik. Bugun bizada 22-iyundan, to'g'rimi? 25-yil. 1-iyulda 2000 dollar qimmatladi masalari. Hammasini. Yine birlikda 23 oladi, remontdan qimmatli. Sababini qarang. Bir yildan oshdi, men bir so'm mindirmadim joylara. Lekin o'zingiz chiqarib bilasiz-ku yana. 5000 10 ming odam mindirdi hamma. Nechun ular hammasidan minmadi, yer o'rnidan mindi. Boshqa bir minadi. To'g'ri, endi- Maddi 2000 dollar. Oy yursangiz bir 14-15 oy oldi, bir so'm mindirmadim men. Ulgurib qolaverasizlar, aziz obunachilar. Temurbekning nomeri o'zlarining aloqaga chiqarsa, hujjatlardan muammo yo'q, oldi sotdi tayyor, xudo xohlasa. Xudo xohlasa planlashtiraverasizlar. Gaz, suv, svet, hamma narsa sharoit bor bu yerlarda, hurmatli obunachilar. To'liq manzil Xiva shahar Qosmobod shaharchasi, Silika zavodning oldi tarafi. Tamam. Jasmin do'konidan kirib kelinadi. Tamam. Nima deymiz? Barakali savdo bo'lsin deymiz, ang. Tamam. Hammani kutib qolamiz. Ushbu videomizni Xiva shahridan sifatli bir etajli kottej izlab yurganlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Temurbek, ishlar omad, charchamang. Rahmat birgalikda. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Hammani kutib qolamiz.